assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari sizning ekranlaringizda yitta rmoni shahzodbek bloger kanali bo'lyapti kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang kanalimizdan uzoqlashmang deb qolamiz de, va bugungi videoroligimizni boshlaymiz azizlar bugungi video roligimiz sizlar bilan birgalikda rasmlarga juda ham ajoyib effekt berib mana bunaqa video roliklar dastur <laughs> haqida sizlarga o'rgatish <laughs> ishlarini olib boraman videoni boshlashimdan oldin azizlar <laughs> mana shu videoga like kommentariya agarda obuna bo'lib qo'ymagan bo'lsangiz obuna bo'lishni sizlarga tavsiya etib qolgan bo'lardim man ungacha telefon menyusiga qaytib boraman mana aziz foydalanuvchilar telefonm menyusiga o'tib oldim va bu yerda telefonimni yuziga ko'rinib turgan bu tempo dasturini sizlarga tanishtirib o'tmoqchiman ushbu tempo dasturi orqali bizar hozir effektli videolarni zo'r zo'r videolarni taxlashni o'rganamiz birgalikda videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qiling tushunmay qolishingiz mumkin keyin esa bu ushbu dasturni play market orqali yuklab olishingiz ham mumkin bo'ladi agarda meni telegram kanalimga kirsangiz buni bepul versiyasini tashlab qo'yaman bu bepul versiyasi hech qanaqa reklama chiqmaydi hech qanaqa kontentlari videolari pullik bo'lmaydi agarda play marketda yuklab olsangiz ichidagi kontentlari hamda keyin ichidagi videolari reklama hamda pullik bo'ladi xo'sh dasturga kiraman azizlar tempo dasturiga kirib olamiz va ə, internet orqali kiramiz azizlar shuni ham aytib o'tishim kerak va bu yerda mana ударный effektni effekt berib turadigan rasmlarga videolar chiqdi mana rasmlaringizni qo'ysangiz xuddi shunday effekt berib chotki qilib beradi zzlar bu videolarni instagramga ham qo'ysangiz bo'ladi xo'sh ko'ramiz azizlar ichidan yoqqanini o'zimizga tanlab mana bu TikTokga ko'p chiqqan trend bo'lgan videolardan hisoblanadi bitta rasm yukla deyapti bu bitta rasm yuklasa xuddi shunday bu yasab beradi azizlar o'zingizga yoqqan effektni tanlaysizlarda o'sha ustiga bosasizlar masalan mana shu qaysi desa mana shu effekt yoqdi mana shu ustiga bosasizlar va bu yerga rasm qo'yib bemalol yasashingiz mumkin bo'ladi hozir sizlarga hozir bittasini yuklab ko'rsataman xo'sh hozir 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 yuklab ko'rsataman azizlar tiktok mana bu yer tepasiga bo'limlar ham mavjud xo'sh bu yo'q yo'qyo mana buni tanlaymiz azizlar sakkizta rasm kere bo'lar ekan ustiga bosdik va pastga pastdagi belgini ko'rsataman hozir sizlarga ana shu belgiga bosamiz azizlar va bu yerga bizarni galareyamiz kelib chiqadi galereyadan o'zimizga yoqqan rasmlarni tanlaymiz xo'sh man hozir o'zimga tanlab olaman xo'sh tanlab olaman hoir xo'sh azizlar mana bunday qilsangiz rasmlaringiz ustida raqami chiqadi ya'ni nechta tanlaganingiz raqami chiqadi o'shani ham bililsangiz bo'ladi xo'sh hmm, bularni tanlaymiz buni tanlaymiz buni tanlaymiz buni tanlaymiz buni man уже mana sakkiztaga yetdi importni bosamiz azizlar import bosam degan joyni va bu yerga mana bizlarni rasmimiz mana shunday bo'ladi hozir faqat mana buni bossak seve to ona degan joyga bossak ya'ni telefonga saxran qilishga bosamiz mana shunga va <much> bu yerga bizaga format chiqadi bu yerga bizaga full HD, HD va to'rt yuz bu yerda hozir birinchisi tiniq tiniq varianti tiniq varianti bu o'rtacha varianti bu sal qirraroq variant azizlar men hozir full HD ni tanlayman tiniqroq variantini tanlayman va kuklab olaman ozroq kutamiz azizlar men bu yerga yuz bo'lguncha kutib olamiz ushbu videorolikni xo'sh qirq uch qirq olti qirq ellik bir azizlar bu video rolikni do'stlaringizga ham ulashing do'stlaringiz ham bilsin bu video rolikni bitta ikkitalar pulga sotyapti ushbu dasturni menga esa bepul nomi ham ham xo'sh mana yuklab olindi uже bu video to'g'riman to'g'ri gaery ko'rinadi bu qidirib yotish shart emas azizlar ushbu video rolik galeriyamizi ko'riadi hozir sizlarga ko'rsataman galereyaga kiramiz va bu yera mana azizlar galeriyamizga ko'rindi mana mana ko'rib turgan bo'lsangiz mana shu video rolik galeriyamizga mana turibdi mana xuddi o'zi mana shu video videorolikni o'zi mana hozir taxlagan azizlar videoni shu yerda yakunlaymiz keyingi <Gã> videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz videomiz yoqqan bo'lsa layk bosing kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling. ko'rganingiz uchun tashakkur sizlar bilan ro'ziqulov shahzodbek <-sharp2> bo'ldi